Bo'ylari baland akam, ertagingiz so'zlamang. Uchta qiz o'tib qolsa, eng go'zalini ko'zlamang. Mahallamda turasiz, gaplar otib yurasiz. Salom bersam ataylab, gapni ishqqa burasiz. Havas qilsa qilgudek, tim qop qora qoshingiz. Bilmadim qancha qizlar aylantirgan boshingiz. Derazamdan mo'ralab qarayman. Eh, nachora. Yurak qurg'ur yomonda, sog'inadi bechora. Dugonamga aytaman butun alam dardimni. Boshim baland tutaman, bilishsin deb qadrimni. Kulib qarab qalbimga ozor berib yurasiz. Ey qoshlari qopqora, qachon yorim bo'lasiz? Я не жестко с ним. Да что с него взять? Старый уже, пускай идет. Ты можешь аккуратнее, тупица старая? Ты можешь поаккуратнее, тупица старая? Доченька, ну нельзя так с мамой обращаться. Она же старше тебя. Дедушка, они же так же с тобой поступают. Ты не делай так. Пап, пап, прости меня, пожалуйста. Не бывает плохих детей. Бывают плохие родители. Еду в Таджикистан, Кыргызстан, Узбекистан. Привет, Казахстан. Дружь, значит, мировой. Дружь, значит, мировой. Эх, odamlar orasida har xil mishmish gaplar yuribdi. Samsung bilan iPhone juda qimmat bo'lib ketibdi. Ular qimmat bo'lgandan keyin oddiy xalq Xitoyning telefonlarini olishadi. Ha, to'g'ri taqsir. Lekin Redmi degan arzonroq ekan. Ha. Arzon bo'lgani bizga yaxshi. Ha, taqsir. iPhone telefonlar bu tomondan, Samsung telefonlar narigi tomondan rosa jiqqamush bo'lishayotganmish. Bay, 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 bay. Bu iPhone degani nima o'zi? iPhone'ni faqat boshida doppisi yo'q, kal odamni surati tushirilgan pulga olsa bo'lar ekanmish. Eshitganman, eshitganman. Aytishlaricha, unga ketkazilgan pulga bir yaxshi ayg'ir ot ham olsa bo'lar ekanmish. Bale, bale. Tarixiy shaxslardan kimdir rolni o'ynash kerak bo'lganda kimdir rolni ijro etgan bo'lardingiz? Tarixiy jarayonda ishtirok etish xohishi so'nib boryapti. Men qaytanga hozir, hozirgi tezkor zamonda orqada qolib ketayotgan, oqsayotgan ayrim muammolarni ko'tarish kerak deb o'ylayman. Chunki hozirgi zamondoshini ko'rsam, menimcha tezroq kirib ketib boradi. Hozirgi zamon jannatdarki bo'lishi mumkin. Mumkin.
من علیم چه خرکی بسه کمه بله یه چه کمه